Assalomu alaykum hammaga. Demak, bugungi darsimizda Photoshop dasturida yozuvlar bilan ishlayotganimizda ma'lum bir joylarga kelamiz. Ya'ni ushbu ma'lum bir joy qismida, ya'ni mana shu Photoshop degan yozuvimizni ma'lum bir joydan kopiya olishimiz, qirqib olishimizga to'g'ri keladi. Mana shu narsalarda bitta nozik tomonlari bor. Shu nozik tomonlarni ko'rib o'tamiz. Demak, birinchi kopiya olishni ko'rib o'tamiz azizlar. Demak, kopiya olish uchun klaviaturada tugmasini bosar edik. Klaviaturada tugmasini bosib, bu yerda birinchisini tanlab qo'yar edik. Demak, ushbu joyimizni belgilab olib turib, Ctrl+C tugmasini bosardik va Ctrl+V tugmasini bossak, kopiya olib berardi bizga. Bunda muammo bo'lmaydi. Endi qirqib olishni ko'rib o'tamiz. Qirqib olishda tugmasini bosamiz va shop degan joyimizni belgilaymiz. Va Ctrl+X tugmasini bosdik, mana bu yerdan qirqib olish mumkin emas deyapti. Demak, bitta ish bajaramiz. Shuning uchun Photoshop layerimizga o'tamiz va chiqonchani o'ng tugmasini bosamiz va bu yerda Restore Type qo'ysak to'g'ri bo'ladi. Endi Ctrl+X tugmasini bosamiz. Ana qirqib oldi. Ctrl+V tugmasini bitta bosadigan bo'lsak, mana yangi layer ochdi va avtomatik yangi layerga o'zi qo'yib qo'ydi. Agar shu yerda bir yo'li Ctrl+V qilishdan oldin o'zimiz qo'yishimiz kerak bo'lgan layerda tanlab, o'sha yerga Ctrl+V tugmasini bosib turib qo'yganimizda o'sha layerimizga tushab beradi. Demak, biz rasmlar bilan ishlayotganimizda bunday muammo yo'q edi. Ya'ni ushbu tugmani bosmasak ham bo'laverardi. Endi biz yozuvlar bilan ishlayotganimizda mana shu tugmani bosib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni bu ham o'ziga xos narsa. Ya'ni biz dizaynlar yaratayotganimizda ushbu muammoga duch kelganimizda o'z o'rnida bartaraf etishimiz mumkin ekan. Demak, bugungi darsimiz mana shulardan iborat edi. Sizlar bilan Sanjarbek To'lanov bo'ldi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr.